Qadirli tamoshabinlar, Assalom Xorazm musiqiy dam olish dasturi davom etadi. Biz yana dasturimizni davom ettiramiz aziz yurtdoshlar va bizda yana suhbatdoshlar bor. Suhbatdoshimiz Urganch davlat universiteti O'zbek filologiyasi fakulteti yoshlar bilan ishlash bo'yicha dekan muavini o'zbek tili va adabiyoti kafedrasi o'qituvchisi Nilufar Otajonova. Xush kelibsiz Nilufar opa, studiyamizda ko'rib turganimizdan xursandmiz va bugun siz bilan voha ijodiy muhitini taniqli ijodkorlardan, zabardast ijodkorlardan biri Ulug'bek Otajonova ijodi borasida suhbatlashamiz va eshitishimizga qaraganda sizni ilmiy ishingiz ham bevosita shoira Ulug'bek Otajonova ijodiga bag'ishlangan ekan. Keling, bu to'g'risida o'zingiz batafsil ma'lumot bersangiz. Avvalambor, assalomu alaykum. Ilmiy ishim mavzusi hozirgi o'zbek an'anaviy va modern she'riyatida xorazmlik shoirlar ijodining o'rni. Ilmiy rahbarim filologiya fanlari doktori professor Dilshod Qadambayevich rahnamoligida aynan mana shu ilmiy ishni, tadqiqot ishini olib borganmiz. Tadqiqotimizning obyekti shoira Ulug'bek Otajonova, Gavhar Ibadullayeva, shoira Shams va go'zal begim. Ularni ijodini o'zaro qiyosiy tahlil qilganmiz. Avvalambor dissertatsiya ishini asosiy tirgaki, asosiy tamal toshi bu Ulug'bek Otajonova desam aslo mubolag'a bo'lmaydi, chunki haqiqatan bugungi kun hozirgi adabiy jarayondagi o'sha xorazmlik ayol ijodkorlarga haqiqiy maktab yaratib berib ketgan ijodkor desak mubolag'a bo'lmaydi. Nafaqat xorazmlik ayol ijodkorlarga, balki butun o'zbek ayol ijodkorlar uchun maktab yaratib bergan Zulfiya xonim, Oydin Hajiyeva, Halima Xudoyberdiyevadan hech qanday qolishmaydigan katta adabiy maktab yaratib ketganligini, bugun ulardan hech qolishmaydigan, balki ular bilan birlasha oladigan, bo'ylasha oladigan bir go'zal ijod maktabini yaratib ketganligiga amin bo'ldik. Tadqiqot ishimizda avvalambor modern she'riyati bo'yicha, an'anaviy she'riyat bo'yicha tahlil qilar ekanmiz. Ulug'bek Otajonova she'riyatidagi o'ziga xos xususiyatlar aniqlangan va shular bilan birgalikda uni obraz ramzlarga yondoshuvi, poetik shakllarga munosabati, ijodiy ta'sir masalasi Ulug'bek Otajonova she'riyatida o'ziga xos xususiyatlar, o'sha folklor an'analari, jahon adabiyotiga yondoshuv, shuningdek mumtoz adabiyotidagi hamohanglik kabi bir qancha jihatlarini tahlil qilganmiz. Demak, xalqchilligi o'sha, demak, xalqqa yetib borishi, oson jihatlardan. O'zi Ulug'bek Otajonova shoira bo'lishida nimalar turtki bo'lgan? Mana izlanishlar davomida shu narsani ham tahlil qildingizmi? Albatta, Ulug'bek Otajonova ijodiga alohida turtki bo'lgan jihat bu albatta uni o'sha ziyoli oilada kamol topganligi, adab oilaviy muhit avvalambor ijodkorni haqiqiy tom ma'nodagi o'sha iste'dodli shoira bo'lib yetishib chiqishiga asosiy sababchi bo'lgan. O'sha maktabda o'qigan paytlarida devoriy gazetalarda chop qilingan o'sha she'rlari, shuningdek Xiva tuman gazetasida faoliyat yuritish jarayonida, shuningdek keyinchalik mana Xorazm haqiqati gazetasida faoliyati davomida juda ko'plab she'rlarni yozgan va ana shu ijodiy muhit uni katta bir adabiy meros yaratishiga turtki bo'lgan jihat. Va shoirani bugun o'ziga xos xususiyatlari haqida gapirar ekanmiz, mana 1976-yil uning ilk she'riy to'plami Nashida nomli she'riy to'plamiga Rauf Parfi o'zini o'sha so'z boshini yozgan va shunday degan: Ulug'bek Otajonova ko'pchilikka tanish, uning she'riyati falsafiy mushohadaga boy, rangin she'riyatdir degan. Shu bilan birgalikda mana biz biladigan taniqli shoir Omon Matchon ham alohida bir ta'rif berib o'tgan. Ulug'bek Otajonovaning she'rlarini o'qigan kitobxon so'z naqadar mo'jizaviy kuchga kira olishi, u insonning ruhiyatini, butun ruhiy quvvatini o'zida aks etadigan she'riyatdir degan yuqori ta'riflarni berib o'tgan. Va shu bilan birgalikda mana dissertatsiyamizni yozish jarayonida adabiyotshunos olim Ibrohim Haqqulov bilan suhbatlashganlarimizda bugungi adabiyotshunoslikning dolzarb masalasini aynan mana shu Ulug'bek Otajonova ijodi ekanligiga alohida to'xtalgan va biz ham o'sha tadqiqotimiz jarayonida Ulug'bek Otajonova she'riyati judayam o'sha oddiy sodda so'zlarning zamiriga kuchli, yuksak saviyali, zalvorli yukni yuklay olganligi va bu uning she'rini ta'sirchanligini
oshiruvchi asosiy omil ekanligiga amin bo'lganmiz. She'rlari o'ziga o'xshagan o'sha sodda, samimiy, lekin yuksak badiiy ifodani o'zida aks etadigan she'riyatdir. Shoira ijodi bilan ko'pchilik yaxshi tanish emas, ammo bir marta she'rlarni o'qigan inson qayta va qayta o'qiyveradi. Bu ijodkorning ijodiga murojaat qilaveradi. Qaysi she'rlarni o'quvchilar orasida mashhur bo'lganiga e'tibor qaratsak siz bilan birgalikda? Ko'pchilik she'rlari mashhur, o'sha uning she'rlari qalbdan chiqib qalbga yetib boradigan she'riyatdir. Barcha she'rlarida, deyarli barcha she'rlarida o'sha falsafiy mushohada, tarbiyaviy ahamiyatga ega she'rlar ana shunday she'rlardan aytadigan bo'lsak, misol keltirsak, tariqasida bu qushning bahosi 5000 tilladir. Boisi u dono, u olim qushdir. U zullini sonayn ikki tillidir. U g'arbning, xorijning tilin biladir. Tovusga mingzovchi bu qush ham 5000 garchi hech baloni bilmas go'zaldir. Ko'zlariga hatto mehmon bo'lmas mung, balkim xaridordan mungin gizlaydir. Bu qushchi bilag'on emas so'kag'on, xumordan chiqquncha so'ka oladi. Xohlagan odamning qoshiqlab yiqqan obrosin cho'michlab to'ka oladi. Egasi ne desa takrorlagay teng, so'rasam uning ham bahosi 5000. Ana shunday jamiyatimizdagi turli xil insonlarni xarakterini qush obrazi orqali ochib bergan. Oddiy o'sha detal yoki tafsilni Ulibiba Atayeva obraz darajasiga ko'targan va jamiyatimizdagi turli xil xarakterlardagi insonlarni fazilatlari yoki ularning illatlari, kamchiliklarini aynan o'sha obrazda ifodalab bergan. Haqiqatan ham shunday insonlar borki, kimlargadir o'sha o'zini dardini, g'amini bildirmaydigan, aksincha o'zining dardiga, o'zining g'amiga o'zi yechim topa oladigan va yana shunday insonlar borki, jamiyatimizda barchaga namuna bo'ladigan va yana shunday insonlar borki, o'sha mehnat qilib o'zini topgan obro'sini bir zumda yo'qqa chiqara oladigan insonlarni aynan Ulibiba Atayeva o'zining she'riyatida tahlil qila olgan. Va boshqa she'rlar ham xuddi shuning o'z yog'inga o'zing qovrilib toki o'z go'shtingni o'zing yemas ekansan, to o'zga lukmaga cho'zarkansan, qo'l sen mening ashaddiy g'animimsan tan degan bir katta bir falsafiy mushohadani o'sha 4 satrga jamlab katta bir ifodani yarata olgan ijodkor. Ya'ni o'sha jamiyatimizdagi insonlarni tarbiyaviy ahamiyatga chorlovchi she'r bu. O'sha boshqalarni o'zi mehnat qilmay, boshqalarning mehnatini evaziga kun ko'radigan insonlarni juda katta mahorat bilan she'rlarida ifoda eta olgan. Bir so'z bilan aytganda chuqur falsafiy ma'noga ega bo'lgan satrlar bilan voha adabiy muhitida o'chmas iz qoldirgan Ulibiba Atayeva va albatta bilamiz, mana shunday kuchli falsafaga ega bo'lgan satrlarni bitadigan vohamizda ijodkorlar ko'p va ularning ijodi eldoshlarimiz tomonidan munosib qarshi olinadi va sevib o'qilinadi hali hanuz. Biz mana shu Ulibiba Atayeva to'g'risida suhbatlashar ekanmiz. Ularning qatorida mana Ulibiba Atayeva endi ayol shoiralar orasida mana shunday bir kuchli mahoratga ega bo'lgan ijodkor bo'lsa, erkaklar orasida Matnazar Abdulhakimni mana shunday falsafiy ma'noga ega bo'lgan satrlar bitadigan ijodkor deya bemalol aytishimiz mumkin bo'ladi va mana shu bilasizmi, men bir she'rni qo'limga tushib qolganda Sayyora Jabborzodani shunday bir Xorazmga ta'rif berganida voha adabiy muhitiga ham alohida to'xtalib o'tganda to'rt qator she'r bilan Ulli Bibi va Matnazar aytimlari dunyo gezar, sayyorani maftun atar bu elni Xorazm derlar deya aynan mana shu Ulli Bibi Atayeva hamda Matnazar Abdulhakim nima uchun aynan bu maqsadda voha adabiy muhitida boshqa ijodkorlar ham bor-ku deganimda yo'q, bularni satrlarida inson ruhiyatini bog'lovchi hislat bor. Matnazar Abdulhakim ham, Ulibiba Atayeva ham insonni falsafiy mushohada qilishga undaydigan satrlarni bitgan. Siz bir mutolaa qilib ko'ring degan menga muallif shunday taklif berganda, men de Matnazar Abdulhakimni o'qib kuzatib borardim, lekin Ulibiba Atayevaga o'sha paytda qiziqish paydo bo'ldi-da keyin menda. Aynan inson bir o'qiganda tushunmasligi mumkin. Yoki bo'lmasa boshqa bir ma'noni qabul qilib olishi mumkin. Ikkinchi, uchinchi va qayta o'qish natijasida boshqa ma'nolarni, boshqa fazilatlarni eshiklarini ochib boradi. Bu narsani ko'rdik va o'zim shaxsan guvoh bo'lganimdan keyin, ha, demak,
اونو بیباتای و حقیقتنم انسانن تربیوی اهمیت که اونده اوچه آدملرنه خیزدر مناده توغری یولگه سالوچه سطرلرنه بدکنه کن دیگن خلاصه مینده پیدا بود حقیقتنم شون دیم اسمون توغرای تاسس البته اینان فکرلرنگیز جدیم توغره چونکه اوشه خارزم ادبی موختن اگر بس تدکل کلمسه اوشه خارزم اخلی علم اخلی اگر اونو تدکل کلمسه او البته اوشه چیت تکالده حقیقتن هم اولی بی با اتای و ایجاده منا بگونگی خازرگی ادبی جریانده ایجاد کلیات کن خارزم نیک شایرالر منا گفخر بادالله و گوزل بگیم شایر شمسلرنین ایجاده البته بگون اجتماعی تر ماکرواج لنگن اولرن شیرلاری کین جماعتچلیک ده منا ریسپوبلیکا مقیاسده حتی که خلکارا مقیاسده تن آل نیبده لیکن اولی بی با اتای و ایجاد کلگن دورده منا بلمز اجتماعی تر ماکلر یخشر واج لنمگن لیکن کتا ادبی میراز منا زمین در غز برماکلر سیخر شکرانه نشیده کبی سونگی اوتنچ کبی اوشا اثرلرن یرتب کتگن لیکن اوشا اثرلر تورس تدبک کلم مگن کین جماعتچلیک معلوم کلم مگن اینان منا شو نرسه بزنه ترکی بولگن که علمیش کلشمزگه تدکیقات کلشمزگه خارزم ادبی مختده شون دای ایال ایجادگار بار که اونین ایجاد چیت تکالیات گلگه بزنه اوشه علمی ایش آلشمز کلشمزگه سبب چه بولگن شیرلر هم بر کلب پرچسه میخرگیا طبیب دی کل آیاغین باغلاشب سنگ را ازمیگه سالر مایل باغلاقلک بولسن کل آیاغلارم فقط شیرم شیرلرم آلسلرگه پرواز کلا آلسلر دیگن یده شایره انا شو عمر کسکا عمر داوامده کتا ایجادی میراز کالدرسه ده بگون منا شو میراز آرکالی شایرانی اوز آرزو کلگن نیتلر عملگی آشماکده یعنی اونین شیرلر یکسکلرگه پرواز کلماکده منا ریسپوبلیکا مقیاسه ده خلکارا مقیاسه ده اینده شایرانین نامه تلگه آلماکده و ما اولیمان که شایرانین آرزولاره بگون عملگی آشیبده نه فقط بگون بلکه بز امید کلمز که کینگی اولاد هم شایرانین ادبی میراز سدان کتتا بر اوزیگه اورنک آلا آلده نمی ایکی چوبرون یه شب وقت شعرلارم خود دوشون ارسانو تکیب نماغ چیدم شایره اوز ایجاده آرقالی ایکینچی عمرانو بیواسته یه شب دیدسه که هیچم ینگنش مگم برامز ستودیامزگه تشریف اینگیز اوچه منتارچیلگی سخار کلا بوتامز سلامت بولین سوا بولین دیمز سیزگه منتارچیلگی سخار کلامز و البته مزه دستورمزگه اجراتیلگن فرصتم تا بارا پایان سر آدم لماخته